Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Olxo'rining foydali xususiyatlari haqida ko'p va xo'p gapirganmiz. Bugungi video lavhamizda quritilgan olxo'rining inson organizmi uchun 4 foydasini aytib o'tamiz. Demak, olxo'ri suyaklarni mustahkamlaydi. Olxo'ri menopauzani boshdan kechirayotgan ayollar uchun eng foydali mahsulotdir. Bu vaqtda organizm kalsiyni faol ravishda yo'qotadi. Suyaklar sezilarli darajada zaiflashadi va osteoporoz xavfi oshadi. Albatta, olxo'rining o'zi yetarli emas, lekin shunga qaramay uni muntazam ravishda iste'mol qilish suyak va bo'g'imlarning holatini sezilarli darajada yaxshilaydi. Yil davomida har kuni 10-12 dona quritilgan olxo'rini iste'mol qilish suyak zichligini oshirishga va uning tarkibini tiklash qobiliyatini yaxshilashga yordam beradi. Demak, olxo'ri xolesterinni kamaytiradi va yurakni mustahkamlaydi. Menopauzadan keyin paydo bo'ladigan yana bir zaif nuqta bu yurak. Organizm kamroq estrogen ishlab chiqadi. Bu qon tomirlari va yurakni himoya qiladi. Shuningdek, sog'lom xolesterin darajasini saqlab qolishga yordam beradi. Olib borilgan tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki, yomon xolesterin miqdori yuqori bo'lgan va har kuni 12 ta quritilgan olxo'ri iste'mol qilgan odamlar oxir-oqibat bu ko'rsatkichni xavfsiz darajaga kamaytirgan. Olxo'ri ichak faoliyatini yaxshilaydi. Olxo'rida ko'plab kletchatkalar mavjud bo'lib, u ichaklar normal ishlashi uchun juda muhimdir. Olxo'rida ko'p bo'lgan fenolik modda va sorbitol ich qotishining oldini olish uchun ajoyib vositadir. Olxo'ri yallig'lanishga yordam beradi. Olxo'ri antioksidantlardan biridir. U juda ko'p polifenollar organizmdagi yallig'lanishni kamaytiradigan va DNKni shikastlanishidan himoya qiluvchi moddalarni o'z ichiga oladi. Bundan tashqari quritilgan olxo'ri bu ma'noda yangilariga qaraganda ancha foydali. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yana bir foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.